Almanya'da raptaşı gelince 10 gibi çizmokluğundan korup yine tam bir yere. Hemen çizmokluğu yiyivermezdik o. Bilmezdik. Nasıl bir şey olsun? Bunu kavuruş canım. Kavuramız o şey. Ne? Ana. Mantıklı kigenim gari. Yo da mangul ayamlarga olib beryapti YouTube-larga. Ayam YouTube-larga podpisatsiya qilib olinglar. Mana shu live videolar qo'yadilar. Ana. Shuning do'st ssilkasini ada jonimlar o'tin. O'rmondan o'tin kutdi. Ana. O'tin kesib kelib, qarabdan bo'rlar. Moskvani o'rmonlardan olib kelibdi. Yirib yo'di choylarini yetkaz beribdi. Ayajon, qanaqa qilib 1-chi, 2-chi, 3-chi o'rinni aniqlaysiz? Hammasini kichroqlik-ku. Choklarga qaraymiz. Ana. Choklarga sifatiga. Malinki hammadan ham bir Luboy oshlar bilan soревноваться qila oladi mana ayajonim oshlari. Vashli shirin, qo'linglarni qo'shib yubormasanglar bo'ldi. Bahriddin chustini belgilab qo'y. Ha, Bahriddinniki. Xo'p. Bahriddinni. Xola, jiyan. Oringlar nechi yosh? 1 yosh. 1 yoshmi? O'rtoq akasizlar-da unda? Ha, o'rtoq akasizlar. Rosta, ana. Rahmat. Bariga ustoz. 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 Rahm
hamma uyda shunaqa to'kin sochlilik bo'lsin. Ishlarning rivojini bersin. Umringiz uzoq bo'lsin. Hamiga xush kelibsizlar. Ilohim o'rgangan kasbingizni o'zingizga yuqsin. Keyinchalik shuni orqasidan faqat va faqat rahmatli eshitib yuringlar. Ota-onalarni, farzandingizni baxt kamolini ko'ringlar. Ilohim, serfarzand, serdavlat bo'linglar. Sizlar bo'lsa yaxshi kelinlar, kuyovlar olinglar. Ilohim, qizlarimiz baxtli, saodatli bo'lsin. Borgan joylarini gullatib, yashnatib yuborsin, ilohim. Kasbingiz o'zingizga yuqsin. Robbana atini fi dunyo hasanatan va fil oxirati hasanatan va qinna azobannor. Rahmatika arhamar rohimin. Sog' bo'linglar. Вообще зор бопта. Зор чыкканда жеп отурупсыңарбы? Рахмат айтам. Яда башка курсларга